Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Samarqand davlat tibbiyot instituti onkologiya kafedrasi mudiri dotsent Abduxalilov Majid Mamatovich bo'laman. Bugun men sizlarga ma'lum ushbu mavzu bo'yicha ma'ruza o'qiyman. Ma'ruzamizning mavzusi tuzalmaydigan onkologik bemorlarga palliativ yordam ko'rsatish. Demak boshladik. Onkologiyaning rivojlanib borishiga qaramay yomon sifatli o'sma bilan kasallangan bemorlarning soni hozirgi vaqtda oshib bormoqda. Bu Rossiyada birlamchi onkologik kasalligi aniqlangan bemorlar 30% tashkil qiladi. Bir yil ichida rak kasalligi bilan kasallangan bemorlar soni 200 mingta bo'lib, deyarli ularning hammasi palliativ yordamga muhtoj. Ularning 70-80% odamni hayotiga xavf soluvchi turli xil simptomlar va surunkali og'riqlar kuzatiladi. Palliativ yordam sohasida maxsus tayyorgarlikka ega bo'lmagan tuman onkologlari uchastka terapevtlari shug'ullanadi. Palliativ yordam bu og'riqni, xansirashni, uyqusizlikni, depressiyani, boshqa har xil fizik va ruhiy talablarni yetkazishga qaratilgan yordam hisoblanadi. Bu sistema bemorlarni ijtimoiy ruhiy qo'llab-quvvatlash qolgan umrini sifatli o'tkazishga qaratilgan. Butun jahon sog'liq saqlash tizimida palliativ yordam ko'rsatish zamonaviy onkologiyaning asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Hozirgi vaqtda tuzalmaydigan o'smalarni turli xil davolash etaplarida palliativ yordam ko'rsatishni har xil tashkiliy shakllari mavjud. Davolash maslahat markazi, og'riqqa qarshi terapiya kabineti va kunduzgi statsionar. Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni saqlash vazirligida palliativ yordam ko'rsatishning quyidagi turlari ishlab chiqilgan. Ambulator yordam, og'riqqa qarshi kabinetlarda, kunduzgi statsionarlarda, davolash maslahat markazlarida amalga oshirilishi kutilmoqda. Statsionar yordam esa hospis va palliativ yordam bo'limlarida amalga oshiriladi. Uyda esa patronaj xizmati amalga oshiriladi va kasalligidan og'rigan bemorlarni parvarish qiladigan bo'limlarga hospis deyiladi. Bu birinchi marta Fransiyada yo'lga qo'yilgan zamonaviy hospis quyidagi vazifalarni bajaradi. Kasallik simptomlarini kamaytirish va bemorlarni parvarish qilish, ularni oilasiga g'amxo'rlik qilish, xodimlarni palliativ yordam ko'rsatishga o'rgatish, ilmiy izlanishlar o'tkazish. Hospis yordami uyda va statsionarda amalga oshiriladi. Hozirgi vaqtda hospis xalqaro darajada ko'tarilgan. Rivojlangan davlatlarda shu tipdagi bemorlarga yordam ko'rsatish ijtimoiy ishchilar, psixoterapevtlar ishtirok etadi. Hozirgi paytda operatsiyaga olinmaydigan bemorlar ham tibbiy yordam olish huquqiga ega. Radikal davo qilishni iloji bo'lmagan bemorlarga palliativ va simptomatik davo o'tkazish shart. Buni vrach onkolog va boshqa sohadagi shifokorlar amalga oshirishi mumkin. Palliativ terapiya qachonki bemorlarga radikal davo o'tkazish iloji bo'lmagan taqdirda qo'llanilgan davo usulidir. Palliativ terapiyaning quyidagi metodlari mavjud. Kimyo terapiya, nur terapiya, simptomatik terapiya. Palliativ yordam maxsus davo choralari yordam bermaydigan bemorlarga qo'llaniladi. Bu holatda asosiy maqsad bemorlarni ularning oila a'zolarini hayot sifatini qo'llab-quvvatlash quvvatlab turish hisoblanadi. Bunda bemorlarni parvarishlash, ruhiy qo'llab-quvvatlash zarur bo'ladi. Palliativ meditsina nuqtai nazaridan tarqalgan o'smalar bilan kasallangan bemorlar ikki guruhga bo'linadi. Birinchi guruhga fizik saqlangan bemorlar kiradi. Bunda bemorlarda kasallikning keskin bosqichi ko'chayotgan bo'lsa ham nisbatan faol hayot kechira oladilar. Palliativ adekvat yordamda kimyo nur terapiya, xirurgik manipulyatsiyalar o'tkazilganda, parvarish qilganda ularning yashash ko'rsatkichi va hayot ko'rsatkichi ko'payishi kuzatiladi. O'smir rivojlangan sari ikki guruhga o'tadi. Ularga og'ir va kritik holatdagi bemorlar. Bunaqa bemorlarga maxsus davo choralari o'tkazilganiga qaramay ularning ahvoli yaxshilanmaydi. Shuning uchun bunday bemorlarda erkin simptomatik nazorat va ijtimoiy ruhiy qo'llab-quvvatlash choralari ko'riladi. Shifokor qiynalayotgan bemorlarga iloji boricha bor mahoratini bilimini ishga solib yordam ko'rsatishi kerak bo'ladi. Gastroenterostomiya, mida, ichak anastomozi oshqozonning chiqish qismida operatsiya qilib bo'lmagan qismlarda qo'yiladi. Bu palliativ operatsiya hisoblanadi. Bu operatsiyadan maqsad oshqozon bilan ichak o'rtasida teshik hosil qilish. Hozirgi kunda orqa chambar ichak, kam holatda oldingi chambar ichak
gastro intrastamiya qilinmoqda. Tak, birinchi navbatda ko'ndalang chambar ichak tutqichidagi teshikdan miyani orqa devoriga o'tkazib, ichak qovuzlog'i bilan anastomoz hosil qilinadi. Ikkinchi holat esa ichak qovuzlog'i ko'ndalang chambar ichak oldidan o'tkazib, miyani oldingi devoriga ulanadi. Gastro entra anastomozda 8-10 cm pastdan Brown anastomozi qo'yiladi. Tak, mana slaydda rasmda ko'rinibdiki, oldingi gastro entra anastomoz ichaklar qora anastomoz bilan Brown anastomoz deyiladi. Tak, gastrostomiya midani va qizilo'ngach ichakni proksimal qismida operatsiya qilib bo'lmaydigan holatlarda ovqat o'tishini buzilishi holatlarida qo'llaniladi. Eng ko'p qo'llaniladigan gastrostomiya usuli Kaber va Pitsel usullaridir. Tak, mana slaydda ko'rinib turibdi, Kaber bo'yicha gastrostomiya bu birinchi rasmda ko'rinishi bu kateterni midada mahkamlash. İkinci slaydda ko'ringani bu hosil qilingan kanaldan kateterli oqmani hosil qilish. Keyingi slaydga o'tamiz. Mana bu enterostomiya. Enterostomiya meda saratonida ovqat o'tkazuvchanligini hosil qilish maqsadida qo'llaniladi. Bu operatsiya medani total zararlanishda va o'tkazuvchanlik buzilganda gastrostomiya qo'yish labisi bo'lmagan paytlarda qo'llaniladi. Boshqa palliativ operatsiya turlariga palliativ rezeksiyalar kiradi. Bu operatsiyalar asosan birlamchi o'smalar olingandan keyin atrofdagi metastaz va limfa tugunlarini olish iloji bo'lmaganda qo'llaniladi. Medani palliativ rezeksiyasi birinchi navbatda ximiya va terapiya effektivligini oshirish maqsadida qo'llaniladi. Tak, mana bu slaydda ko'rinib turibdi, bu maydul bo'yicha yevina stomiya. Bu birinchi rasmda sizlar ko'rayotgan ingichka ichak halqasini kesish, bu ikkinchi slaydda ko'rinyapti. Olib ketuvchi halqa teriga tikiladi. Demak, keyingi slaydga o'tamiz. Palliativ rezeksiyaga qarshi ko'rsatma bo'lib quyidagilar hisoblanadi. Bu birinchisi qorin pardaga metastaz, ikkinchisi ichak qutisiga metastaz, uchinchisi katta chavriga metastaz, to'rtinchisi asid bo'lgan holatlarda, beshinchisi suyaklarga metastaz, oltinchisi miyaga metastaz bo'lganda va oxirgi yettinchisi bemor og'ir ahvolda bo'lganda. Birlamchi o'choqni palliativ olib tashlash birinchidan o'smani hajmini kamaytiradi. Toksik ta'sirini, o'tkazuvchanlik va buzilish belgilarini va qon ketish belgilarini kamaytirib, metastazi bor bemorlarni ahvolini yengillashtirishga yordam beradi. Keyingi slaydga o'tamiz. Tak, aylanuvchi anastomoz, gastro va yevina anastomalar dori-darmon yuborishni yengillashtiradi. Stomadan keyin bemor ahvolini yaxshilanishi keyinchalik kimyoterapiya o'tkazishga yordam beradi. Meda saratonini xirurg davosining keyingi natijalari kasallikni qaysi bosqichdaligiga, histologiyasiga va davoni o'z vaqtida boshlaganligiga bog'liq. O'smalarni boshlanish formasida 5 yillik yashash davomiyligi o'rtacha 90% yuqori, 10 yillik 75%. Lekin bemorlarning yarmi shifokorlarga kasallikning keskir bosqichlariga murojaat qiladi. Natijada faqatgina ularning 30-40% radikal davo olishi mumkin bo'ladi. Butun ekspansiv o'smalarning 5 yillik yashash davomiyligi 40-45% tashkil qiladi. Infiltrat formasi 3-5% tashkil qiladi. Metastazlarni bo'lishi va oshqozon sirroz qavati o'sib kelishi natijani 2-3 barobar yomonlashtiradi. Gastrektomiya va proksimal rezeksiyadan keyin 5 yil 20-25% radikal operatsiya bo'lganlar yashaydi. Mida saratonida xirurg davo natijasi qoniqarsiz bo'lganligi kombinatsiyalashgan davo turini qo'llashga sabab bo'ladi. Mida rezeksiyasi yoki gastrektomiya kimyoterapiya bilan birgalikda operatsiya va operatsiyadan keyin birgalikda qo'llaniladi. Ammo mida o'smasi radio rezistentligi yuqori bo'lganligi sababli nur terapiyasi qo'llanilishi bilan cheklanadi. Mida o'smalarida nur terapiya asosan kardial va kardiozaxirali o'smalarda qo'llaniladi. Mida o'smalarini effektiv davolashda quyidagi ximiya preparatlar qo'llaniladi. Bu doxorotsin, mitomitsin, adramitsin, etapazi, platina preparatlari qo'llaniladi. Ko'p hollarda mida
o'smalari himorezistent o'smalar bo'ladi. Asosiy davolash usullaridan biri himiyoterapiyani bevosita o'smaga yuborish hisoblanadi. Himiyoterapiya o'smani ta'minlovchi arteriyani topib yuborilsa effekt oshadi. O'sma hujayralarining himiyoterapiya rezistentligini kimyo oshirishda modifikatorlarning roli katta. Mida saratonida himiyoterapiyalarning ta'sirini kuchaytiruvchi lokal gipertermiya kiradi. Mida saratonida kırgıç kurtun biraz sıkıca lakal kızdırış normal hücrelerle kasır kurmazdan rezistent ısma hücrelerin derlenişi olup gider. Hemen nur dava modifikatörlerle bu da pas karabat immunoterapiye sünni hipergilikemiyanın misal kılışı mümkün. Hazırki vaxtta modifikatörlerinin farklı kasır mekanizmi ile grubu mevcut. Levamizol, lekavarin, interferon, taktibin, siroplazmin, kurantil, amfotiroksin, simetidin, zamburuglu polisaharidlar, antioksidantlar, enzimler, ita adaptogenler, kimyo preparatlarının o'smaga adekvat yetkazilishi ve modulyatorlar kullanılışı hozirgi vaqtda rezektabel meda saratonini rezektabel holatga olib kelishga imkon yaratmoqda. Keyingi slayd. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sağ olun arkadaşlar.